Magasalon. Paxtakor PSJ o'yinini bugun o'ynaymiz. O'rtoqlik uchrashuvi doirasida PS21 da. Hozir o'yinni boshladik. Paxtakor stadionida o'ynaymiz. O'tgan yilgi sostavlar bo'lsa ham PS22 da bilasiz hali imkon yo'q hamma komandalar bilan o'ynash. Shuning uchun PS21 da o'ynaymiz. Boshladik. Paxtakor boshlab beradi o'yinni. Yaxshi. Zarba. Donnarummada to'p. Neymarga yetkazib berdi. Guye. To'p bilan. Zarba berildi, yo'q. Amallab saqlab qoldik to'pni. Amrobekovda to'p. Va noaniq zarba. Hozir Verratti, Messi. Kurzava. Top aldırıldı Kurzava'da. Neymar. Dagba. Va Mbappe hazır. Azgina qoldi gol kirishiga. PSJ'ni kuchli hujum uchtaligi tarkibda o'rin olgan Messi, Neymar, Mbappe. Yaxshi. Oldirib qo'ydi yana. Sabr Xo'jayev. Hamrobekov. Yo'q, zarba o'xshamayapti hozir. Donnarummada o'z o'rnida. O Paxtakorda hujum qilish imkoniyati bor. Sabr Xo'jayev. Va gol. 1-0. Amallab urdik. Dragon Jaran gol urdi 40-minutda. Kimpembe. Dagba. Va Mbappe ozgina qolganda gol urardi hozir. O'yin qoidasi buzilibdi. Neymar'dan zarba. Gol. Tenglashtirdi. Zarbaga e'tibor bering. Suyunib qaytara olmadi. Hisob teng hozircha. Paxtakor stadionida 1-1. Birinchi taym tugadi. Va zarba yo'q. Temirovdan zarba. Hozir ikkinchi taym boshlaymiz. İkinci taym boshladik. Mbappe boshlab berdi o'yinni. Guye. Kylian to'pni oldirdi. O'yin qoidasi buzilmagan. Yo'q, hozir Marquinhos yaxshi o'ynadi. Di Maria. Qaytamiz orqaga. Tez. Zarba. Yugur tezroq Alijonov. Amrobekov. Top aldırıldı yana.
Yaxşı, tezkor hücum bölüşü mümkün. Yaxşı. Zarba gol. 2-1. Çeran. Dubl gelişmaktı. Bizaj uchun ham kuchli klub o'zi ham haligacha Chempionlar Ligasi g'olibligini qo'lga kirita olmadi. To'p sostavi bilan. Yaxshi. Gol 3-1 bo'ldi. O'yin masalasi hal. Hakim ichmoqda Di Mariya o'rniga. Yetmiş birinci minut. Messi. Hakimi. Demek bu oyundan taşlar falat. Offside. Sergio Ramos mayına geçmekte. Hızlıca da Zahir Uyuncu gayranı koyuyoruz. Yaxshi pas. Yo'q, yetib kela oladimi? Yo'q. Bu yerda Marquinhos. Hozir. Zarba berildi, gol. 4-1. Wijnaldum Güyen o'rniga maydonga tushdi. Kimsan PSG yirik hisobda mag'lubiyat uchramoqda. Paxtakor PSG. Endi real hayotda umuman ikki dunyoda bo'lmaydigan narsa bu. Endi PSG'dan iloji bormi? Xohlagan komanda bilan o'ynashi. Yaxshi. 5-1. Çeran hat-trick erişdi. 5 daqiqa qo'shib berilibdi. Vaz gene kaldı vaz Mbappe gol vuruşu ki. Suyunu fiyatkız bir adı maydan merkezge. Ve oyun tügedi. Demek ki bugün videomuzda hem yakın ve sevmez. Hayırlı salamat olun.